ustoz. Uzoq yurtdagilarga aytmayman shuni. Bittagilarga tegishlik emas, lekin bu qo'shiq. Nimada? Bu yoqda bir xorijga chiqqan insonlar bor. Shular uchun ketay do'stlar bu yerlardan ona jonim sog'indim bolam deb ulg'aytirgan mehribonim sog'indim farzandim deb qo'lga olgan adashganda yo'lga sana olgan farzandim deb qo'lga olgan adashganda yo'lga sana olgan Anvarjon deb ismim qo'ygan otajonim sog'indim Anvarjon deb ismim qo'ygan otajonim sog'indim qolgan mehribonim sog'indim